Kur'an-ı Kerim'e karaydıgan bir şey muhterem aziz biraderler. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala kalp mavzusu da cüdayan kub ayetlerdir merhamet kıyan. Ulamalarımız örgenip çıkıp etkerekerler ki 132 mertte Kur'an'da Allah Teala kalbini zikir kıyarken. 132 mertte kalbini Allah Teala Kur'an'da yad kıyar. Şimdi bana şu Kur'an-ı Kerim'deki kalp hakkıdaki ayetler 132 deyken mi? Bana şu rakamda ham bilse boladı ki bu mevzunu biraderler ne kadar dolzarb ekanligi ve ahamiyatlik mevzu ekanligini şundan ham bilsek bo'laveradi. Kur'an'da Allah Teala 132 joyda kalp hakkıda demek yapırdı. Şimdi kalbini biraderler holatlari bilan bir tanishib qo'yishimiz kerak. Kalp holatiga qarab 3ga bo'linadi. Kalp holatiga qarab 3 xil bo'ladi. Birinchisi qalbi salim bo'ladi, ya'ni sog'lom qalb. Bu degani mana shu qalb, ya'ni sog'lom qalb najotga erishtiruvchi qalb bo'ladi. Kimi qalbi sog'lom bo'lsa, u egasini najotga erishtiradi. Xo'p, bunday qalb qarang. Alloh subhanahu va taoloni buyruqlariga itoat qiladi, qaytarig'laridan saqlanadi, gunoh, shahvat va shubha kabi illatlarga rag'bat qilishdan salomat bo'ladi. Xo'p, yana nasihatlarni tinglab, undan rohat tuyadi va eshitganlarini amalga tatbiq qilishga undaydi. Alloh taolo hammamizga mana shu qalbni nasib qilsin. Nasihat eshitib, rohatlanib, eshitgan nasihatlarini hayotga tatbiq qilishga undaydi. Mana shunaqangi qalbi salimni Alloh taolo hammamizga ham o'zi ato qilsin. Ikkinchisi kasal qalb bo'ladi. Kasal qalb. Xo'p, bu kasal qalb degani illati bor, xastalangan qalb hisoblanadi. Bunday qalbda yonma-yon ikkita jihat mavjud bo'ladi. Ularni qay biri g'olib kelsa, qalbni o'sha tomonga tortib ketaveradi. Unda bir tomondan Allohga muhabbat, iymon, ixlos, tavakkul bo'lsa, boshqa tomondan shahvoniy muhabbat, hirs, hasad, kibr, riyo, manmanlik, nifoq, baxillik kabi qalbni shikastlantiruvchi alal oqibat halokatga eltuvchi illatlar bo'ladi. Kasal yetganda endi kasallik kuchayib ketadigan bo'lsa, tamom bo'ldi endi. Najotni qo'ldan boy beradi. Endi kasalligi tuzalib ketadigan bo'lsa, uni najot topishligi ham mumkin. Demak, kasallangan qalbni nima davolashlikni imkoniyati bor. Hali kechmas. Sekin davolasa bo'laveradi. Chunki bir tarafida Allohga bo'lgan muhabbat, ixlos, e'tiqod ham turibdi. Bir tarafda shahvoniy muhabbatlar, hasad, baxillik, bug'uz, adovat ham turibdi. Allohga muhabbat tarafini, masalan, iymon, e'tiqod tarafini kuchaytirib yuborsa, bu kasallik o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketishi mumkin. Demak, ilojisi bor, hali kechmas. Davolasa bo'ladi. Endi uchinchisi birodarlar, o'lik qalb bo'ladi. Bu degani sog'lom qalbning ziddi. Bu degani yaratuvchisini tanimaydi, uni amriga bo'ysunmaydi, Allohni qaytariqlardan saqlanmaydi va hatto uning g'azabiga duchor bo'lishdan ham qo'rqmaydi. Bunday qalb shahvatlar, o'tkinchi hoyu havas asiriga aylangan bo'ladi. Unda Allohga bo'lgan muhabbat, qo'rquv, rozilik, ta'zim kabi go'zal fazilatlar bo'lmaydi. Hamma narsa nafs va shaytonning istaklarini amalga oshirish uchun bo'ladi. Bu ikkisi uning e'tiqodi, shahvati, aqli va jaholatiga rahbar bo'lsa, g'aflat uning hamrohiga aylanadi. Bunday qalb egasi bo'lib qolishdan Alloh taolo hammamizni o'zi asrasin. Chunki Alloh taolodan eng uzoq odam qalbi qattiq odam dillar. Ya'ni bu degani qalbi o'lgan odam. Umuman Allohni tanimaydi. Yaxshilik yo'qda u qalbda.
faqatgina yomonlik, bo'g'iz, adovat, umuman Alloh taoloning bir roziligiga erishishni o'ylamaydi. Allohning qahriga, g'azabiga uchrashlikdan qo'rqmaydigan qalb. Alloh taolo bunday qalbdan bizni asrasin. Xo'p, qalb tez o'zgaruvchan va uning muolajasi qiyin bo'lgani uchun Alloh taolodan doim yordam so'rab turishlik lozim. Birodarlar, mana bu jismimiz kasallanib qolsa, buni davosi juda oson, buni tabiblari ham juda ko'p. Dorisini beradi, malhamini qo'yas, muolaja qilas, parhez qilas. Ana shu doktorda aytganini qilib, parhezda, rejimda yursiz, bir pasta shifo topib ketaverasiz, Alloh taolo shifo bersa. Buniki oson. Lekin qalbni muolajasi, uni davolashlik nihoyat darajada qiyin hisoblanadi. Chunki qalb o'ta o'zgaruvchan. Endi bu qalbni davolash uchun, bu qalbni salomat saqlashlik uchun Alloh taoloni o'zidan ko'proq yordam so'rab turishligimiz kerak bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo xuddi mana shuni ta'limini beradi. Demak, qalb o'zgarib turadi. Bu qalbni egasi kim? Alloh. Allohning o'zidan yordam so'raladi. Qalbimni to'g'ri yo'lga bur, zalolatga boshlab qo'ymagin deb Allohning o'zidan so'raladi. Bu haqida Alloh taolo aytadiki: "Robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." Ey banda, duolaringda mana shuni qo'shib mendan so'ragin dedi. Robbana, ey Robbimiz, la tuzigh qulubana, bizni hidoyat yo'liga solganingdan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan og'dirib qo'ymagin. Bizni hidoyat yo'liga boshlab qo'yganingdan keyin endi qalblarimizni to'g'ri yo'ldan og'dirib qo'yma. Va bizga huzuringdan rahmat ato etgin. Albatta sen barcha ne'matlarni ato etuvchi zot dursan deb duo qilib mendan so'ragin ey bandam deb Alloh taolam marhamat qilyapti. Demak, mana shu duoni ko'p o'qishimiz kerak. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yoki o'zbekchasini qilsangiz ham bo'laveradi. Ey Robbim, meni yo'ldan boraya keltirgan Parvardigorim, meni hidoyat qilganingdan so'ng endi qalbimni og'dirib qo'ymagin. Qalbimni o'zgartirib qo'ymagin endi deb Alloh taolodan so'rashligimiz kerak ekan muhtaram azizlar. Yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni aksar vaqtlarda qiladigan duolari qaysi edi? Allohumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika va ala ta'atik deb duo qilardilar. Ey Allohim, sen qalblarni o'zgartirib turuvchi zot o'zingsan. Meni qalbimni o'zingni diningda va o'zingni ta'atingda, ibodatingda mustahkam qilib, sobit qilib qo'ygin deb Rasulimiz alayhi salot va salom ko'p duo qilar ekanlar. Qarang, Rasululloh dey zot shu duoni qilyaptilar-a. Ey qalblarni o'zgartirib turuvchi zot, meni qalbimni diningda, o'zingni ta'atingda mustahkam qilib qo'ygin deb Rasulimiz dey zot duo qilar ekanlar. Bizlar ham ana shu duolarimizda Allohumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika va ala ta'atik deb Alloh taolodan duo qilib so'rashimiz